Qoravoy! Ha, shogird ustozdan o'tmasa, ha, shogird emas. Ustoz qarshisidan zo'r o'tib ketaman. Bu bola o'zi moyga tushib ketganmi, yo o'zi qorami? Ustoz, mana shu qiz mani sevgan qizim bo'lgan. Mana buni poylaga uchib ketganda sevgimiz yaxshilik bilan tugamagan. Ha, yaxshilik bilan tugamaganmi? Ha, demak, filmda hali davomi bor. Qo'linglarni kessa ham qonni o'rniga moy chiqsa kerak. Xohlasangiz hojatga kirganda qoravoy choptirganda moy ham tushadi, ko'rasizmi? Hazilda moy almashtirib beringlar. Ustoz, buni hozir qanaqa yedirasiz? Ya qoravoy, hozir buni nomiga onlayn noqonuniy kredit olaman o'zim. Ha, pulini o'zimiz ishlatamiz, u o'zi to'lab yuraveradi qolganini. Okajon, bizda aksiya ketyapti. Ha, bizani bazamizdan ro'yxatdan o'tib qo'ysangiz, keyin moy almashtirgan kelasiz. E, tekin bo'ladi sizga. Nima qilay? Ha, buni yo'li oson. Shunda mana shu kameraga qaraysiz, pasportingizni ushlab turib, "Men roziman" bersangiz bo'ldi. Bo'ldi. Men roziman. Ay, yashi. Bu ana boyvachcha nomiga 100 million kredit oldik. Ustoz, shuni mani kartamga o'tkazib qo'yaylik, xavfsizda. Ha, kartingni ayt. Ovqatlangani boramiz devdik-ku. Voy, boramiz. Hozir. Voy, so'm qolib ketibdi-yu. Va bularga ham hozir so'm berishim kerak. Alo. Baho. Bitta pochka bor edi, shuni maydalab ketgan, ollaka tashlab yuboraman. Baho, mana buni maydalab yubor. O'y, sen menga фальшивка pul beryapsanmi? Hazil qilma, maydalab ber menga. Men senga hazilni ko'rsatib qo'yaman. Tergov bo'limidamiz, Mirzo, noqonuniy kredit olishda gumonlanasiz. Dalil, isbot. Shogird hibsga ol. Mani emas, uni. Qoravoy, nimaga sotding? O'zingiz boy aytdingiz, ustozidan o'tmagan shogird shogird emas. O'zingizni isqit ishlaringizni o'zingizga ishlatdim, qali. Bilib qo'y, hali filmni davomi bor. Man ana boyvachchadan 10 ming dollar uxlatdim. Men ustozimdan 100 million uxlatdim. Rejamiz amalga oshdi. Endi chet elga aylangani borarmiz, a? Ha, suramiz. Qachongacha shogirdlar ikki keyingi oyog'i bo'lib yuradi? Shogirdlar ham yashasin. Samolyotimiz uchishiga hali 3 soat bor ekan-u. San uxlab tur, yarim soat qolganda uyg'otaman. Mayli, bo'lmasam uyg'otarsiz. To'xta, pulni tashlab ket. Ha, mana bo'pti. Ustoz, chiqing. Qisqani uxlatib qo'ydim. E, samolyotimiz qachon uchadi? Samolyotimiz yarim soatdan keyin uchadi, lekin rejamiz zo'r o'xshadi, yaxshilik bilan tugadi. Agar yaxshilik bilan tugagan bo'lsa, demak film tugabdi.